va nihoyat g'albir suvdan ko'tarilib talabalik maqomini olish istagida bo'lganlarning saragi sarakka, puchaga puchakka ajratiladigan pallada turibmiz. Kirish imtihonlarini topshirish uchun yetarli bilimga ega, o'ziga ishongan yoshlar qatorida ming afsuski, mug'ombirlik orqali talaba bo'laman degan xom xayolda yurgan uddaburon abituriyentlar ham uchrab turibdi. Ma'lumotlarga e'tibor qaratsak, test sinovlarining birinchi kunidayoq 179 nafar abituriyent hududga kirish joyida uyali telefon, shpargalkalar olib kirishga uringanligi uchun 76 nafar abituriyent esa imtihon o'tkaziladigan binoning ichida shpargalkadan foydalangani uchun test sinovlaridan chetlashtirildi. Xullas, bir kunda 255 nafar yigit va qizlar o'zlarining qing'irliklari sabab talaba bo'lish imkoniyatidan mahrum bo'lishdi. Dop, qaray ishlayapti. Yaxshi ishlayapsanmi? To'nka bilib qolmadimi? 9-chi biletni birinchi savoliga javob beraman. Demak, bunday. Nima bo'ldi? Qulog'im shang'illayapti. Ay. Demak, shunday. Ixtiroyingiz uchun 5 qo'yaman. Ko'rib turganingizdek, avvallari ham imtihon topshirishda shu kabi ayyorliklardan foydalanishgan. Afsuski, bu an'anaga aylanib ulgurgan shekilli, hali ham shu kabi usullardan foydalanmoqchi bo'lganlar topiladi. Mana bu qurilma ham imtihon paytida ushlangan o'ljalardan biri. Bir ko'rishda uning nima ekanligini bilish oson emas. Endi e'tibor bering. Uning ustidagi stikerni ko'chirib olsak, bu mitti qurilmaning uyali telefon ekanligi ma'lum bo'ladi. Uning quloqchilari ham detektiv filmlardagi josuslarnikidek simsiz, quloqqa taqilganini ham payqash qiyin. Lekin ushbu know-howlar ham uddaburon abituriyentga yordam bera olmadi. Voy, tinchimagan odamlar ey. Nimalarni o'ylab chiqarishadi-ya? E'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan navbatdagi holat yanada qiziq. Pasportni qalbakilashtirish. Bunisiga nima deysiz? Negadir imtihon jarayonidagi nazorat kuchaytirilgani sari uddaburonlar yangidan yangi usullarni o'ylab topishga harakat qilishmoqda. 24 yoshlik Jahongir Mirzo Fozilov pasportni shunday ustalik bilan qalbakilashtirganki, uni bir ko'rishda soxta ekanligini aniqlashning siri iloji yo'q. Olg'ir yigit shu darajada o'z mahoratiga ishonibdiki, bitta o'q bilan 3ta quyonni urmoqchi bo'lgan ovchi singari 3ta oliy o'quv yurtiga qalbakilashtirilgan hujjatlarni topshirib, mo'maygina daromad olishni ham ko'zlab qo'yibdi. Eng qizig'i, soxta abituriyent avval ham firibgarlik qilgani uchun 2 marotaba sudlangan ekan. Oxirgi marta 2018-yilning iyul oyida unga nisbatan firibgarligi uchun hukm chiqarilgan. Bukrini go'r to'g'irlaydi degan gap bor xalqimizda. Fozilov o'tgan ishlardan to'g'ri xulosa chiqarmaganmi yoki qing'ir ish orqali topilgan mo'may daromadining noni shu darajada totli ekanmi? Bu shaxs yana shu ishga qo'l uribdi. Lekin uning faoliyatiga Bosh prokuratura, Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan Toshkent davlat yuridik universitetidagi imtihonlar jarayonida chek qo'yildi. U abjirlik bilan barcha tekshiruvlardan eson-omon o'tib, test sinovi tugashiga 1 soat qolganida qo'lga tushdi. Asl pasport egasining yuziga moslab, kesilib turib, o'shinga qo'yib, keyin yana laminat apparatdan o'tkazib yuborilgan, o'shinda dazmol qilinganda ushlab qo'ygan, shu bilan kelib kirmoqchi edim. 7ta tekshiruvdan o'tdim lekin. Oldin tayyorlab qo'yganman, hujjat topshirishdan oldin. Keyin sekin-sekin tartib bilan o'sha 15-gacha hujjatlar topshirib ulgurganman. Hujjatlar o'sha qabul qilinganimdan keyin bu narsalarda, apparatlarda bir yaxshini bir yomonni o'ylash kerak. Yomon bo'lib qo'lga tushib qolsam, davlat hisobiga musodara bo'lib ketmasin deb o'sha narsalarimni bozorga olib chiqib sotib olganman. Undan keyin o'sha Toshkent, Farg'ona aytganimda ishda universitetga, institutga hujjatlarimni topshirganman. Fuqaro Fozilov va boshqalar bir guruh shaxs bo'lib oldindan til biriktirib, 15 million so'm miqdoridagi haq evaziga fuqaro Usmonovga Toshkent davlat yuridik universitetiga katta lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali
o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilgan. Usmonovga tegishli rasmiy hujjat hisoblangan fuqarolik pasportini qalbakilashtirib, ushbu qalbaki hujjatdan foydalangan holda aslida ishtirok etishi lozim bo'lgan Usmonovning nomidan davlat test sinovlarida ishtirok etayotganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan departamentning Yunusobod tuman bo'limi tomonidan 2018-yil 1-avgust kuni fuqaro Fozilov va boshqalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228-moddasi 2-qismi B bandi va 3-qismi hamda 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Shuningdek, imtihon kunida aynan test sinovlaridagi qing'irliklarni oldini olishga mas'ul qilib qo'yilgan guruh nazoratchilarining ham bino hududiga uyali aloqa vositasini yashirib olib kirish holatlari ham uchragan. Bu ham o'z o'rnida imtihonlarda adolatning to'liq ta'minlanishiga soya soladi. Avvalo tartibga rioya qilishni guruh nazoratchilari o'zlaridan boshlashsa, maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bugun sizga ko'rsatganlarimiz oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonining ilk kunida fosh etilgan xunuk holatlardan ba'zilar edi xolos. O'rni kelganda biz ham ayrim xulosalarimizni aytib o'tmoqchimiz. Aynan test sinovlari arafasida biz yuqorida ko'rsatgan va turli yo'llar bilan mamlakat hududiga olib kirilgan mitti telefonlar savdosi ancha yurishib ketgan. Bunday talab kuchaygan pallada bu kabi ixcham aloqa vositalari uddaburon savdogarlar tomonidan oz bo'lmagan miqdorda olib kirilgani va mo'may pullarga sotilayotgani kundek ravshan. Ayni mavsumda bozorlarimizda bunday ayg'oqchilar bob apparatning paydo bo'lishi esa alohida mulohaza va munozaraga mansub masala. Shu o'rinda yana bir mulohaza. Qalbakilashtirilgan pasport. Bizga ma'lumki, biometrik pasportda fuqaroning raqamli fotosurati, barmoq izlari tushirilgan biologik ma'lumotlarni o'z ichiga olgan maxsus elektron chip joylashtirilgan bo'ladi. Nahotki imtihon kuni shaxsni identifikatsiya qilish asboblari va videofiksatsiya qurilmalari abituriyentning pasporti soxta ekanligini aniqlay olmagan bo'lsa, bularning o'zi ham mas'ul tashkilotlar oldida yechilishi lozim bo'lgan o'ta jiddiy masalalar borligini ko'rsatadi. Xullas, yuqoridagi holatlarning bari mazkur jarayonlarga bevosita va bilvosita aloqador bo'lganlar uchun yaxshilab o'ylab ko'radigan masala. To'g'rimi? Agar siz ham shu kabi holatlarga guvoh bo'lsangiz, Bosh prokuraturaning 10.07 yoki Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining 233-10.07 ishonch telefonlariga istalgan vaqtda murojaat qilishingiz mumkin.